Har doim o'tirganda dangasalikni yo'qotadigan ikkita narsa bor. Xohish bor, xohish, qo'rquv bor. Kim aytdi shuni? Manga qarang, sizni IELTSingizni bizani IDPda tekinga topshirasiz. Man hozir sizga anaqa qildim, bitta qarsa bo'lsa ishonaman. 6 oling, 7 oling, 180 dollarmi, sizga sovg'a shu. Man bilan rasmga tushasiz, aytgan paytingizda ishlatasiz. Ho'p, mana shu ikkita narsa bor. Ikkita narsa nima ekan? Xohish bilan bu yerda mana bu dangasalikni yo'qotish deydi, dangasalikni yo'qotish. Dangasalikni yo'qotish. Dangasalikni yo'qotish bilan nima ekan? Xohish. Nima ekan? Qo'rquvga bitta misol keltiring. Hozir ko'pchilik misolda aytyapsiz, ota-ona. Ertaga Xudo ko'rsatmasa, hammani boshiga kelgan narsa ajal bor. Kelgandan keyin misol uchun adasi o'tib qolishlari bor, yo ota-onam bitta o'zida ketib qolishi bor. Уже mas'uliyat odamni yelkasiga tushadi. U 5-sinfdami, 1-kursdami, boshqa yoqdami ishlashga to'g'ri keladi. To'g'ri, qarindosh urug' yordam berishi mumkin. Но hamma o'zini bolasiga qaladi-da, boshqa odamga boshqa odam bolasi ortiqcha yukdek ko'rinadi. Ming yaqin bo'lsin, ming jigar bo'lsin. O'shaning uchun ertaga ko'chada qolib ketishdan qo'rqish, ochlikdan qo'rqish, xorlikdan qo'rqish katta motivatsiyada. Rahmat, baraka toping. Sizlarni bilmadim-u, lekin shu odam gapirayotganda meniki har gal jiz-jiz qildi. Nega? Miyada ximiya bor. Ximiya uyquni o'chiradi. Bilmadim, mashina haydaganmisizlar yokida avariya holatga tushganmisizlar, hech qachon tushmanglar-ku, lekin avariya holatda tushadigan paytda inson tetik bo'lib qoladi. Nega? Chunki qo'rquv keladi. Любой hozir xayolingizga keltiringlar, har qanday qo'rquv xohlagan uyquni, xohlagan dangasalikni yo'qotadi. Nega? Sababi miyada ximiya bo'ladi, ximiya pastga qarab tushadi. Bu holatda men o'zim ham ishlatganman. Sizlar o'ylaysizlar, anta Umidjon chiqib olib, bu shu Amerikada o'qigan yoki menimcha biznesi bor, mana bu holatga chiqqan, ishoninglar, meni eng kuchli tarafim, men rosa qo'rqitardim o'zim. Amerikada ayniqsa. 4 soat uxlardim, ishlab kelardim, kelib turib o'zimni o'zim qo'rqitardim. Ey Umidjon, 4 soat uxlagan odam to'g'ri kalavatga boradi. 4 soat atiga 4 soat uxlagan odam charchab kelib ishdan kechasi 12 da ishga chiqib ketardim, ertalab 4 da kelardim, ertalab 4 dan 8 gacha uxlashim kerak. Agar 8 gacha uxlamasam, ertingim uxladi уже. Reja, intizom bo'lmasa tamom уже. To'g'ri devorga qarab urasiz mashinani. Shunda yo'lda uxlaysiz, to'g'ri borib urasiz. Men o'zimni qo'rqitardim. Ey Umidjon, qara, agar sen hozir dars tayyorlamasang, agar sen hozir darsingni qilmasang, sani grantingni olib qo'yadi. Agar grantingni olib qo'ysa, hayotda bu pulni to'la olmaysan. Agar bu pulni to'la olmasang, to'g'ri Toshkentga qarab uchasan. Ota-onangni ko'ziga qanaqa qaraysan deb qo'rqitardim. Tushunyapsizlarmi? Mana shu hozir men gapiryapman, ishoninglar, o'zimniki yana jizillayapti. Avtomatik jizillab turardimda, uyqu o'chdi уже, tamom. Yo'q uyqu. Anti 40 ming dollarlik o'qishda o'qirdi. Endi o'sha payt 18 ming edi, hozir 40 ming ekan. O'sha yerda 18 ming mani xayolimga kelardi. Voy derdim, 18 ming katta sifra edi, tushunyapsizmi? 18 ming dollar xayolimga kelardi, chiq ketib o'chirardim. Keyin nima qilardim? Qo'rquvdan keyin shunday olib kelardimda, konvertatsiya qilardim xohishga. Umid, qara. Hamma o'rtog'ing ham Amerikada emas. Sen o'qishni yaxshi ko'rasan. Hamma ham erisha olmadi bunga. Lekin Alloh seni tanladi, seni sababchi bo'ldi. Shu narsaga kelding. Derdimda, olmalarni mayda qilib to'rab, soklarni qo'yib olib, men dars qilishni yaxshi ko'raman derdimda, ichib turib dars qilardim. Tushunyapsizlarmi? Oson yo'qotish. Qaysi biri kuchli? Ayniqsa toshkentlik bolalarda mana bu katta. Men IELTS topshiradi deb bolalar, ishoninglar, viloyat boru Toshkentni bosib tashlaydi. Nega? Mana bu mamindoq. Ularda qo'rquv dangasalikni birinchi yo'qotadigan narsasi. Qo'rquv dangasalikni eng zo'r yo'qotadigan narsasi. Bu men o'zimni strategiyamni aytib beryapman, bolalar, чтобы dangasalik bo'lmasdan turib chiqish yo'llarini aytyapman. O'shaning uchun bu manbi toshkentliklarda mana bunaqa, manbi kam. Bu narsani qattiq his qilgan, bilasizlarmi? U ham Amerikada bo'lgan, musofirchilikka borganmanda. Atlanta shahrida o'qigan bo'lsam, Atlantada 4 yil yashagan bo'lsam, 20 yil yoki o'sha yerda tug'ilganlardan man Atlantani yaxshi bilardim. Nega? Xuddi shunaqa toshkentliklar bilan viloyatliklarda ham xuddi shunaqa. Man o'zim toshkentlikman, lekin ana 39-, 19- kvartal desa, haligacha bilmayman. Lekin xohlagan viloyatdan kelgan boladan so'rang, u ignasigacha aytib beradi. Nega? Chunki ishi tushgan, tushunyapsizlarmi? И qo'rquv bo'lgan o'sha yerda. Man rivojlanib, o'zimni anaqami, mavqeimga ega bo'lish uchun manda mana bu narsa katta bo'lganda, o'shaning uchun man Atlantani nima qilganman, Toshkentdan zo'r bilardim. Nega? Chunki man mana bu muhitda, u yerda yashaganman. O'shandan keyin man viloyatliklarni tushunadigan bo'lganman. Ungachachi toshkentlik блатной bo'lib yurganman rostdan. Lekin Olloh mani shundoq qilganki, o'zing ham tushib ko'rdim, ko'rgan, ya'ni musofirchilikni san ham his qilib ko'rding. Ana o'sha musofirchilikda mana bu narsa mana bundoq bo'lgan. Tushuntira oldimmi sizlarga ham? Xuddi shu narsa, то есть dangasalikni yo'qotadigan eng zo'r narsa mana bu.